Oyparilarim ismalovi. Mana bu joyi borku, oldin olib tashirdimda, bu yog'ini to'g'rirdim. Keyin bilsam, juda ko'p vitaminlari shu joyda ekan. O'shaning uchun hozir olmasdan qilaman. И yaxshilab yuvib tashlash kerak, o'zi eng joyi shu yerda. Oyparilarim, mana to'g'rab chiqdim. Ko'kim ozgina kam bo'lgani uchun ozgina kartoshka ham maydalab soldim, piyoz maydalab soldim, tuz va ozgina сочный roq bo'lishi uchun yog', семечка yog' sovurasizlar. Man bu ko'kni qovurib o'tirmayman, qozonlarni yog' qilib, qozonlarni kir qilib, qovurib, suvini chiqarib, mijig'lab qovurib o'tirmaymanda. Qo'limda yaxshilab mijig'layman, o'shanda ham ancha xuddi qovurilgandek mijig'lanadi, сок i, suv o'zida qoladi. Suvlar chiqib ketadiyu qovursanglar. O'shaning uchun o'sha yoqmaydi manga, o'shaning uchun shunaqa qilaman. Qué linda.